parvardalarim shokolad yesin, bekitib yubor. Ha? Detskimsan bolam? Shundoq kelinimga bitta shokolad olib keldingmi? A korobkasi bilan olib kelib qo'ymaysanmi? Tilla pirlar kumushlarga ko'p tashamaysanmi? A bir paytlar bunga Ronaldo yozgan. Aya siz bilan opamga bitta-bitta ko'ylak olib keldim. Voy bolam, menga umuman ko'ylak kerak emas. Birinchi o'rinda xotiningga ol. Ana opangga vabshe kerak emas. Kerak bo'lsa er olib bersin. Menga kelinim xursand bo'lsa bo'ldi. Ojon betkim ovqat qiling. Somsa, mana qovurdoqlarni qilib qo'yganman. A siz kichikday ishlagani kelmagansiz-ku unga. Siz ham birovni bolasiz, kirib tanishtoring bolam. Bo'ldi, bormaysiz hech qayerga. Gap tamom, e? Ha? Nimaga? Nima, keliningiz 3 kunga onasini ko'rgan, bormoqchi o'zi yaqinda borib kel. Bormaydingiz qayerga? Bekorlarni beshtasini aytsa, tushundingmi? Borasiz, kelin 3 kunga emas, 1 haftaga borasiz. Men birovni bolasi. Ota-onasini sog'ingan bu ham. Biror narsa ichirib qo'ymang, ayamga. Nima unda yaxshi bo'lib ketyapti? Mana pul. Mana to'ylaring bo'lganiga 1 oy bo'ldi. Mana shu pulga Tashkent City'dan to'r xona uy olib, alohida chiqib yashanglar. Aya, bu nima deganingiz? Men hech qachon sizni tashlab ketmayman. O'la o'lguncha siz xizmatingiz qilaman, aya men. Patxotingni yig'ishtir. Qaysining sapasiga olingan bagim idishlarni olib ketsam maylimi? Rosa yoqadi-da. Ha, yo'g'i, aylana kelinimda yoqadimi? O'g'lim. Ha, aya. Dedoying tugadimi? Tugadi, tugadi. Taqqa o'tib tur. Baloni o'qiryapsiz. Kelinlarga videoda ham yaxshi gapirib bo'lmaydi. Sizga zambarayni o'qi. Kelinlar, kelinlar, kelinlar. Bera qol kastim, nimancha so'manlanasan? Kechiring. Ishga kech qoldim, o'yi. Ovqating tayyor bo'ldimi? Bir soatdan beri kutib o'tiribman, e. Ozgina kirib kechga qolib ketdim. Voy, uzr, hozir xo'p. E, qanaqa xuli qiyish xotin, sen shunaqa chaladas bo'l qiladimi? Menday bo'lib kip-kip senga uylandimmi? Bo'ldi, yig'ishtir narsalaringni, onangnikiga ketasan. Boshqa qaytarilmaydi, unaqa demang, kechira qoling. Tirik qoling. Yo'q, kostyumni bera qol. Mana kostyuming, qo'ling singan, o'zing olsang nima qiladi? Va sen siramu, u bu kim eshitsa nima bo'ladi? Xotinimsan, o'sha biz maktabda emasmiz. Yo'q, ovqating tayyor bo'ldimi? Bir soatdan beri kutib o'tiribman. Yo'q, ovqat qilmadim, ovqat. O'nda qo'lim borman. 5 soatdan beri mana bu yaqindan yo'q bilib chiqib ketdi. So'kinmasdan gapir, buni odamga o'xshab, buni chiroyli tushuntirsa bo'ladi-yu shuni. Nima buni, qo'lmi bu, peshaqami bu, chala dazmol qilibsan buni? Shu zamon ko'tarsa, shapaq etgan shapaloq qo'yib yuborsang-da. Nima? Uraman? Manimi? Ur, ur, ur. Yana sen siraydimi bu? Ey, sen siraman, men seni eringman o'zi. Sinfdagi eng chuma bola o'zing eding. Hammadan kaltakib yurarding. Endi kuching menga yetib qoldimi? Ur, senga tekkanimga rahmat degan o'zi. Qire uyingga, ol narsalaringni. Otma, katta xolini puliga kelganmi bu jinni? Bor ko'zimga ko'rinma, onangnikiga ket. Ketmayman chiqatga. Chiriysan endi. Bilib ko'rib o'ylandingmi, endi yashaysan. Timbolyo hozir oldimiz qish. Bahor kelsin, bahorda ketaman. Aka, bitta katta qovuningizdan bering. Eh, faqat o'zingni o'ylaysan-a? Oshqozonga botadi. Tarvuz bering. Sensirama, ey uyli. E, uyda ham sensiriman-ku. Akam, izdashini bera olasanmi? Hozir opangiz olib ketdi. Ey, chipirqi, u meni opam bo'lmaydi, xotinim bo'ladi. Prosta sinfdoshimga uylanganman. Yosh ko'rinsam mendami ayb? Aka, yosh bola ekansiz. Opani oldiga o'tqizsak bo'lardi. Yosh kattalarni hurmat qilsak bo'lardi. Ey, mengirov, qayeriga qarab pol ochdim. Bu kattami, kichkina? Pasportimni ko'r. 3 kunlik kattaman bundan. Sinfdoshim bo'ladi, xotinim bo'ladi. Hayda! Tezroq yur. Bitirlama. Hozir mudi bo'lganmi? O'zing kattaga uylanish, nima bola? O'qituvchiga uylanib olganmi bu? Ha, o'qituvchimga uylanganman. Zamdekan maktab direktoriga uylanganman. Bo'ldimi? Sinfdoshga uylanmaymi, o'lay? Voy boshim ey. Nima jinirib ishondim ey. Vipsnegini 150 mingga salonga kirib, qo'rchaqday bo'lib kelsa, chirt etib uylanib olibman ey. Susurday bola. Sinfdoshga ham uylanasanmi ey? Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Mendan qari ko'rinyapsan, hamma kulyapti. Yana sensiraganing, vashi ortiqcha. Xo'p dadasi, boshqa sensiramayman. A shu tuqqanimdan keyin qari ko'rinamanda. Men ham boshqalarga o'xshab salon-masalon yursam 18 yoshli qizdek bo'laman. Ey, rostdan ham ayib o'zimda. Salonga borib olmish 4000 rasot qilsam parvardaday xotin bo'ladi. Hamma joy sog'lom bo'lsa. Ey, odamlar gapirsa gapiraveradi. Oyog'im yumoqqa qishib ketdi. Keyin undan ko'ra oyog'imni uqala. Nima? Ne? Teber davay tanchur. Yarim oqshom qanaqasan dirg'alab kelyapsan? Ochiq mozordan kelyapman, sen siraman, men seni bolam bo'lmayman, e? Sinfdoshlar bilan magazinda o'tib, simichka chaqib o'tiruvdim. Aldama, Sobir sinfdoshga telefon qildim. Soat 8da tarqagan ekansizlar. Chakki qalti, maktabda ham kaz yo'ldi, muallimda aytib keladi. Jirtillab hamma narsa aytib berdimi? Hech narsa emayman. O'zim meni bolalikdan ishtaham yo'qda. Ishtaham yo'qmish.
katta tanabsiz abirgen ko'rishiklam. Chaylamay jutvaridingku? Uyga navot oling, parvarda olingmi? Navot olig'i uyda parvarda bor-ku. Suyulmay, o'lay. Endi sen bilan hazillashgan kuchuk bo'lsin. Sumka tushib ketadi, qotir. Men ayollar sumkasini hech qachon ko'tarmayman. Maktabdan qaytayotganda polni ko'tarib kelarding-ku? So'mal baqirma, biroq eshitadi. Eshitish tursin. Ani qo'shnimiz xotiniga mashina beribdi. Biz ham vaqtida sovg'a berganmiz. 8-sinf sinfda bergan savafan paketdagi yulduz romanini butun umr gapirasanmi endi? O'zingni men tug'ilgan kunimga 4ta hincha rasm bergansan-ku. Mana ko'ylagingni kirligini qara. Molga o'xshab yerga yumaladingmi? Yana sensiridimi mana u? Xo'p, bir yerga javob tashlayman hozir. Maktabda birinchi shep Qodir Qashqadan tinmay kalta yeb yurarding. Ha, endi kuching menga yetib qoldimi? Xudo, qaydan ham jilpillab sinfdoshimga uylandim. O'zingni erday his qilmasang, er xotin to'yib urush olmasang, hamma qilgan parodlaringni biladi. Esirqov. Do'stlar, mana gap Sirojning Halimovga mana shaxsiga eryapman, mana ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu videoga nima uchun olib qo'yibman? Birinchidan o'sha podpiska degan hamma podpishlarimizga rahmat. Ikkinchidan buni yuzga soladigan odati bor-da. Shuning uchun. Lekin hazillashdi. Va'daga vafo. Ya xotin odam yomon xijolat qildik, oyoq tozimiz yuvamiz. Siz oyoqlaringiz tabarruk dedi jonisi. Kerak bo'lsa bir kunda 10 marta yuvib qo'yaman. Voy, o'libgina qo'ya qolay. Men vashi baxtliman, kelmang. Tinchlikmi? Onamni birovga kelmoqchi edi-kan, kelmang dedim. Siz esa biz buzilmasin. Yo'q, bre. Xotin mana pul senga. Yo, ayol kishiga pul nima kerak? Undan ko'ra taqqa boring, dachaga boring, massa qilib dam oling. Ko'p pul ayol kishini buzadi. Haydanasi to'xting. Telefoningiz qop ketyapti, ko'dayam yo'q ekan. Telefon tutmangmi chiqib? Menga janjal kerak emas. Naborot, ko'zostiga gap qo'yganingiz bo'lsa tortinmang. Qo'lim chimchilavardi. Chukurmayapman-ku, nima qanday bo'layotgan bo'lsa? Ye, xotin mana menga-mi? Qislov qizda o'lib qolaman deb yugurgan bo'lsa, men tanlagan uchun rahmat. Ye, xotin deganlari shu darajada parvarda deb bo'lishi mumkinmi? Ena jonisi xormam. Nima dedi, siz ki nimaga chiqdingiz? Ye, toza erkak so'zi bo'lib qoldim-e, darvozalardan bir xabar olay. Nimasidan xavotir olasiz? Namanganda juda kapa qishloqda Sodiqjon aka darvozalar desa, libboyi biladi-yu. Hech bo'lmasa sotishga yordam beray. Dastlab ko'rinib berish o'lchab olish tekin. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, sen libboy darvozani libboy joyga yetkazib beryapmiz. Men ham erkak bo'lib hayotda nimadir qilishim kerak-ku, xotin. Ha, siz bolalarimizga dada bo'lib bersiz bo'ldi. Ye, o'zimni o'likdek his qilyapman. Ha, nimaga dadasi? Chunki hayotda bunaqa xotin bo'lishi mumkin emas. Ashiqlar ko'paylangan. Parvardalarim shokolad yesin, bekitib yuvo. Ha, dets kimsan bolam? Shundoq kelinimga bittishkana top keldingmi? Karobkasi bilan olib kelib qo'ymaysanmi? Tilla birlar kumushlarga ko'p tashlamaysanmi? Bir paytlar bunga Ronaldo yozgan. Aya, siz bilan opamga bitta ko'ylak olib keldim. Voy bolam, menga umuman ko'ylak kerak emas. Birinchi o'rinda xotiningga ol. Ana opangga vabshe kerak emas. Kerak bo'lsa er olib bersin. Menga kelinim xursand bo'lsa bo'ldi. Ojam, yetkin ovqat qiling. Somsa, mana qovurdoqlarni qilib qo'yganman. Siz kichikday ishlagani kelmagansiz-ku uyimga. Siz ham birovni bolasiz, kirib tanishtir oling bolam. Bo'ldi, bormaysiz hech qayerga. Gap tamom, Ha, nima gap? Nima, keliningiz 3 kunga onasini ko'rgan, bormoqchi o'zi yaqinda borib kel. Bormaydingiz-ku? Bekorlarni 5tasini aytsa, tushundingmi? Boras, kelin 3 kunga emas, 1 haftaga boras. Uyim birovni bolasi, ota-onasini sog'ingan bu ham. Biror narsa ichirib qo'ymangmi ayamga? Nima unda yaxshi bo'lib ketyapti? Mana pul. Mana to'ylaring bo'lganiga 1 oy bo'ldi. Mana shu pulga Tashkent City'dan 4 xona uy olib, alohida chiqib yashanglar. Aya, bu nima deganingiz? Men hech qachon sizni tashlab ketmayman. O'lguncha siz xizmatingiz qilaman, ayami. Patxotingni yig'ishtir. Qaynsinim sapasiga olingan bagimin ishlarini olib ketsam maylimi? Rosa yoqadi-da. Ha, yo'g'i, aylana kelinimda yoqadimi? O'g'lim. Ha, aya. Videoing tugadimi? Tugadi. Taqqa o'tib tur. Balani o'qiryapsiz. Kelinlarga videoda ham yaxshi gapirib bo'lmaydi. Sizga zambarayni o'qi. Kelinlar, kelinlar, kelinlar. Do'stlar,
Bizler istoriyadaki rubrikanı başlayalımız. Keçe apros koydurganda birinci muhabbet g'olib bo'pti. Hamma meni shu o'g'il bolalarda aynısı hayatta kichkinaligida bog'chada maktabda bo'lgan bo'lsa kerak, shu qatori hammada bizda ham bo'lgan. Ey o'yladim, yetganiga nimani gapirib bersam bo'ladi. Xullas, bitta voqea bor, bu bilmadim, kulgilaymi yo achinarlimi. O'shani hozir sizlarga aytib beraman. Kimda bo'lgan bo'lsa, reaksiya qoldiringlar. Xullas, tug'ilgan kun bo'ldi, tug'ilgan kunga boradigan bo'ldim. Ayamga aytdim, ayatdim, shunaqa tug'ilgan kun biz yosh bola bo'lgan bo'lsa kerak endi. Nima borsam bo'ladi? Balkim uyimizda pul bo'lmagandir, balkim qiziqish bo'lmagan, tushuncha bo'lmagandir. Endi qish oyi edi yoki bahormidi bilmadim. Xullas, gul, pul, naqa narsa o'lsa degan payt emas. Kayam ayt xosinga deb sovg'ani jinnisidan beraman deb zo'ridan beraman. Hay dedim, men ham yosh bola bo'lsam kerak. Bitta ro'mol berdim, hamdaqa yoshi kattalar ayniqsa ayollar bilsa kerak, salafanda ro'mollar bo'lardi, hamdaqa endi bilmayman, qanaqa rangi esimda yo'q. Ro'mol keyin 5-6 gul berdi. Gul ham qanaqa gul? Bilsanglar plastmassa gul bo'ladi, bilasizmi? Plastmassa gul. O gul ham yangi gul emasda, shkafda ustida turgan ozgina chang bo'lgan plastmassa gul. O'sha gul bilan bitta ro'mol olib yigitlar tug'ilgan kunda tabriklagan. Endi nima deydi? Bu kimdir uchun kulgili, kimdir uchun oddiy bo'lishi mumkin. Zamon rivojlanib ketdi. Hamma mashinalarda, yeliklarda bor katta-katta atirgullar beradi. No bizni ham o'ziga yarasha bizda bir nima deydi? Samimiyligi bordi. Shu biz uchun romantika bo'lgan. Sizlarda qanday qiziqarli voqealar bo'lgan? Birinchi muhabbatga bog'liq qiziqarli voqealar bo'lgan bo'lsa, men bitta qoldiraman. Abzatni bo'lishinglar, qiziq zo'rlar bo'lsa, balkim video qilib olib chiqarmiz. I istoriya, mana bunaqa rubrika sizlarga yoqayotgan bo'lsa, reaksiya ham qoldirib ketinglar, i qolganlarga ham ovoz beringlar. Keyingi safar nima haqida gapirib beraman. Endi bu mavzuda menda bo'lgan eng qiziq, eng kulgili, bilmayman, achinarlimi, eng o'sha esda qolarli voqea shu bo'lgan. Sizlarda nima bo'lgan? Abzatni fikrlarni kutaman. Hammaga xayrli kech. İstoriya rubrikasini davom ettiramiz do'stlar. Bu safar Rossiyada ishlaganim eng ko'p ovoz to'plabdi. Hozir sizlarga o'sha vaqtni o'ylasam, birinchi bo'lib xayolimga keladigan, eng o'sha yuragimda qolgan voqeani sizlarga gapirib bermoqchiman. Xullas, 2013-yil taqdir taqozosi bilan yigitchilik endi Rossiyaga ishlagani borganman. Endi 18 ga to'lganimga 4 kun bo'lganda Rossiyaga ishlagan chiqqanman va u yerda bozorda ishlaganman, zelin bog'laganman. Shunaqa bitta voqea bo'lgan, har bir odam dilida qolgan voqea bo'ladi-yu, o'shanda meni ham bitta voqea dilimda qolgan. Xullas do'stlar, endi biz qishloqda o'sganmiz, jaydari, chapani to'yib ovqat deb ko'p-ko'p ish qilib o'rganganmiz. Endi shunaqa bo'ldi, u yerda obyektimni ham qilib beradigan bo'ldi u yerdagilar. Endi uyalaman, menda shunaqa odat bor, biri taklif qilmasa o'zimdan o'zim ana qilib ketishga uyalaman. Bu endi yoshlikda bo'lgan, ba bir va'da berdim, aytib beraman deb. Kimdir uchun kulgili bo'lishi mumkin, kimdir uchun og'riqli bo'lishi mumkin. Menga masalan g'alati shusti uyg'otadi bu narsa. Xullas, abitda rosa qornim och qilib ketdi-da, men aytdimki, abit qilaylik desam 50 rubl pul berishdi o'sha payt menga va unga pirajka olishimni aytishdi. Endi biz yana aytaman, qishloqda endi jaydarcha yeb, ana nima deydi, yeb to'ymaydigan, ishlab charchamaydigan vaqtimiz. Bordim, 50 rublga 2 ta pirajka berishar ekan. Pirajka ham qanaqa yaxshi chiroyli pirajka, lekin biz 6 talar yeymiz undan. Masalan, ne to'lka biz meni yoshimdagi. Xullas, men aytdimki, musofirchilik endi mayli 2 ta pirajka bo'lsa ham, rostdan shu yerga endi musofirchilik oson bo'lmaydi, qiyinchilik bo'lsa ham mayli, shu chidab sabr qilishim kerak dedimda, ana 2 ta pirajkini yedim. 2 ta pirajkini yedim, qornim to'ymadi, lekin xudoga shukr, normal bo'ldi. Keyin ishxonaga keldim. Qaytib ishlaydigan joyimga keldimda, oradan bir yarim soat vaqt o'tgandan keyin rahbarim aytdiki, pirajka qani dedi, olib kelmadingmi dedi. Aytdim, oldim pirajka, olib yedim, yevordim desam, voy o'lmasam, ikkalasini yevordim dedi. Men aytdim, bir g'alati bo'lib ketdim, o'zi menga 2 ta pirajka kam endida, не только menga, hammaga 2 ta pirajka kam. Endi u plan qilgan ekan, bittasini u yedim, bittasini yeyman. Men shunaqa plan qilgan ekan. Endi ishonsanglar, shunaqa uyalaman, endi uchustidan men tasvirlab berolmayman. Shu darajada yuragimda qolib ketganki, endi bir yig'lashni bilmayman, shunaqa xo'rligim keladi, nima deydi, dardimni kimga aytishni bilmayman. Endi qaytarish iloji yo'q uni, qaniydi iloji bo'lsa-ki, men shunday qaytarib bersam, не только bitta pirajka, 2 ta pirajkasini qaytarib bersam. Endi shunaqa bir nima deydi, biz endi shunaqa tarbiya ko'rganmiz, nima deydi, uyalchangroq, tortinchoqroq, birov chaqirmasa bormaydigan shunaqaroq bo'lib o'sganmiz. Endi bu gap men xuddi birovni nima deydi,
ovqatni yeb qo'yganda, birovni rizqini yeb qo'yganda his qila. Endi men bola bo'lganman, tushunmaganman u narsani. 50 rubl berib, 2 ta pirajka olib kelsa, 2 ta pirajka sen o'zing yeysan deb tushunibman. 2 ta pirajkani yeb qo'yganman men. Keyin qani bittasi degandan keyin endi men 300 tumanni men tasvirlab bera olmayman do'stlar. Shu darajada men g'alati bo'lib ketganman, ko'zlarimdan yosh oqib ketdi. Shunaqa xo'rligim kelgan. Bu kunlar o'tdi. Men hamma ishlagan odamlarimdan, o'sha rahbarlarimdan hammasidan mingdan ming roziman. Men hech qanaqa bu xafa bo'lib, ularni anaq qiladigan joyim yo'q. Mingdan ming rahmat hammasiga. Shu sabab bugun men shu kungacha yetib keldim. Bu bilan nima demoqchiman? Ba'zi erkak kishining boshida har doim har xil vaziyat bo'ladi. Bu uchun tushkunlikka tushish kerak emas. Naqorat aytadiki, qiyinchilik insonni yo yanada kuchliroq qiladi yoki sindiradi. Siz har doim kuchliroq qiladigan tomonni tanlang. Dunyoda yutqizish degan, sinish degan narsa yo'q o'zasida. Yo yutasiz yoki tajriba orttasiz. Ya'ni shuna xulosa. Men shundan xulosa qildimki, demak, harakat qilishim kerak. Hech bo'lmasa o'zimni avetimni o'zim bemalol ololing degan darajaga chiqishim kerak degan maqsadlar bo'lgan. Endi 10 yil bo'ldi, 2013 yil bo'lgan voqea bu. Musofirdagi yurtdoshlarim bo'lsa, hamma akukalarimga ilon joningizlar sog' bo'lsin. Alloh ishingizga, kasb-koringizga baraka xayr berib, tez kunlarda yurtimizga kelib, to'ylar, chiroyli uylar qilinglar. Kimni hayotda ozgina bo'lsa qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, do'stlar, aka-ukalar o'tadi. Hammasi o'tadi. Bu dunyoda hech narsa abadiy emas sizlar. Hammasi o'tadi. Yaxshi kun ham o'tadi, yomon kun ham o'tadi. Siz hozir yomon palajeniyada bo'lsangiz, yo hayotingiz qiyin bo'lsa, o'ylamang, butun umr shunaqa bo'laman deb. Ozgina hayotingiz qaysidir qismi shunaqa bo'ladi. Xudo xolisi shunaqa chiroyli, shunaqa bir siz xayolingizga yetti uxlab tushingizga kirmagan hayot sizni kutyapti. Mana men bu kunlarda xayolimni uchiga ham keltirmagan, lekin orzu qilganman. Kimdir meni tomosha qiladi, kimdirga meni hayotim qiziq bo'lib aytib beraman degan narsa meni yetti uxlab tushimga kirmagan. Nima deydi? Bizga qiyin, Allohga oson. Luboy yetdi, luboy joydan Alloh rizqini berib, nima deydi? Siz kutmagan joydan rizq berib, kutmagan darajaga chiqib ketishingiz mumkin. O'sha uchun birinchi o'rinda odamkanchilikni mustahkam qilib, qiyinchilikka bardoshli bo'lib, gazini bosing. Xudo xolasi biz kutgan kunlar bizni kutmoqda. Hammaga omad. Senga vaqti-vaqti surpriz tayyorlagan xotin. Qanaqa surpriz edasiz? Vaqti jinni xolasi surpriz degan. O'tir. Qayerga? Tayyormisan? Tayyormisan? Faqat yuraging yorilib ketmasin. 1 2 3 tadam. Qalay? Qana surpriz edasiz? Sara bola to'y tuxumchalarini ko'ryapsanmi? Ichida 1000 xil o'yinchoq chiqadi. Xo'p, surpriz qani? O'yinchoqlar bu yoqdan emas, Xitoydan keladi. Hammasi sifatli o'yinchoqlar. Xo'p, dadasi, mana surprizim qani? Qara, Toshkent shahridagi do'kon egalari bizdan to'g'ridan-to'g'ri xarid qilish mumkin. Viloyatdagi dilerlar mana bu raqamga, Toshkent shahri mana bu raqamga qo'ng'iroq qiladi. Dadasi, mana surprizim qani? Mana shu surpriz, sari bola to'y tuxumchalarini olib keldim. Voy, xo'p, tushundim. Dadasi, men buni nima qilaman? Har doim mana asabimni, nervimni o'ynaysan-ku. Bugundan keyin mana sari bola to'y o'yinchoqlarini o'ynaysan. Ham foydali, ham vaqting unumli o'tadi. Meni ham asablarim joyida bo'ladi. Bemalol qo'rqmay o'ynar. Pastani bir karobka olib kelib qo'yganman, xo'pmi? Bosgansin. Sari bola to'y. Bolajonlar tabassum. Endi menda ham bor sari bola to'y. Endi senda ham bor sari bola to'y. Endi